Bu yil Amsterdamga bahor erta keldi. Ertalab oynani ochganimda tushgan quyosh nuri menga uyimizni va bolaligimni eslatdi. Lekin endi mening tonglarim umuman boshqacha. Chunki endi men ona bo'lib uyg'onaman va kunlarim chaqalog'imning kulgusi bilan boshlanadi. Va har bir yangi tong menga yangi bir sabrni o'rgatadi. Oldin ertalablarim faqat o'zimga tegishli edi. Endi esa vaqt umuman boshqacha o'tadi. Oddiy yuz yuvish, skincare ham ba'zida kichik bir tanaffusdek tuyuladi. Ha, onalik seni o'zgartiradi, lekin eng qizig'i, sen o'zingni shu o'zgarishlar ichida qaytadan topishni boshlaysan. Kofe mening eng yaqin do'stimga aylandi, chunki ertalabdan bu kofeni ichib olsam, kun davomida energiyaga to'lib, kunni boshlash ham anchagina osonlashadi. Lekin ba'zida bu ham sovib ketadi. Albatta, bola bilan oson emas. Shuning uchun ko'pincha ice kofe ichishga harakat qilaman. Ha, onalik shunaqa ekan. Hattoki o'zingni kofeing sovib qolsa ham, bolangning mevasi chiroyli bo'lishini xohlaysan. Albatta, bu charchoq emas, bu sevgi. Uy yig'ishtirish ham endi oson emas, ammo uy yig'ishtirish ba'zida shunchaki tozalik emas. Bu ichingdagi tartibsizlikni ham sekin joyiga qo'yishga o'xshaydi. Chet elda yashash menga ko'p narsani o'rgatdi. Sabrni, sukutni, yolg'izlikni va eng muhimi, uy degani har doim joy emasligini. Ha, ba'zida uy kimdir seni kutayotgan oshxona bo'ladi. Uy ishlarini ham iloji boricha eng asosiylarini qilishga harakat qilaman. Ko'proq vaqtim esa bolaga, o'qishga va boshqa ishlarga ketadi. Bola bilan yashaganda ko'p narsalarni oldindan o'ylashni o'rganasan. Shuning uchun ba'zida dumplings, somsalar, tayyor chuchvaralarni tayyorlab muzlatib qo'yaman. Ha, bu oddiy tuyuladi, lekin aslida ham bu g'amxo'rlikning bir ko'rinishi. Kunning oxirida esa ba'zida o'zimga shunchaki kichik bir shirinlikka ruxsat beraman. Chunki ayollik ba'zida mana shunday mayda lahzalarda saqlanib qoladi. Men hali ham sog'inaman, ba'zida eski hayotimni, ba'zida shunchaki o'zimni. Lekin endi bilaman, baxt har doim ham katta voqealarda emas. Ba'zida u ertalabki quyoshda, sovib qolgan kofeda va seni ona deb kutayotgan kichkina bir insonda yashaydi. Va balki mana shu ham yetarlidir.